Salam dostlar, biz bu videoda 5 xil narsadan uy quramiz. Va bu narsalar taxta, eşik, zina, oyna va narvon. Bu narsalardan uy quramiz. Endi birinchi bo'lib sizlarga polini qilmoqchiman. Menimcha hamma poldan boshlaydi. Aytgancha kanalimga obuna bo'ling va like bosib qo'ying. Tak. Почти. Va mana biz korpusini qilib bo'ldik. Faqatgina polini. O, qanday maza buni ko'rish. Lekin biz buni o'zgartiramiz, chunki hozir skeletlar va nimandirlar chiqib ketadi. Men hozir sizlarga birinchi qanday bo'lishini xohlashimni sizlarga ko'rsataman. Tak, hozir sizlarga to'g'riroq chizib beraman. Mana urug'i mana bu uy bo'ladi. Mana bu yerda mana bu yerda voy, nega chizilmayapti? Voy. Mana bu yerda eshik, mana bu yerda oyna. Va tom. Tomda ham mana bunday oyna bo'ladi. Va mana bu joyda narvon bo'ladi. Bu yerda esa zina bo'ladi. Tom ham zinadan. Endi mana korpusini sizlar ham ko'rib oldinglar. Endi esa mana shuni qilish kerak. Menimcha bu oson tuyuladi. O'zimga ham dash oson tuyulyapti bu hozir. Tak, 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 tak. Yana, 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 yana. Oy. Aytgancha bu videoni yana ikkinchi qismi ham bo'ladi. Ikkinchi qismi bu ichini 5 xil narsa bilan to'ldirish bo'ladi. Kommentariyada nimalar bilan to'ldirishimni yozib qoldiring. Endi hozir esa biz korpusini qilamiz. Ну как будто бы мне qilib rejasini tuzib olamiz. Mana bu yerga stolbik. Şimdi, şimdi az yine. Tak. Yine bana bundak, bana bundak. Ve bana bundak. Olamaz. Ana korpusu ham menimcha tayyor. Endi esa ichini to'ldiramiz. Va men mana eshik tarafini qilib bo'ldim. Endi esa menimcha mana bu tarafga o'tamiz. Ha, sizlarga aytganmidim, yo'qmi, esimda yo'q. Lekin bizning uyimiz 2 etajli bo'ladi. Tak. Endi bu tarafini qilsak bo'ldi. Menimcha albatta ham
Normal çıkarttı. Ay, aynı isimden çıkıp kaldık. Şimdi aynasının ışını avazla güdeyim ya kadın. Siz değilse nümayenin bu zil işi yok adı ya ki nümayen yok adı. Komentariye de yazıp kaldırın. Şimdi komentariyelerini okur güdeyim kızık. Ana endi mana bu hamma taraflarini qilib bo'ldik. Endi esa menimcha ikkinchi etajini qilamiz. Lekin u tomning tepa u tomda bo'ladi kakotu. Sizlarga ko'rsatgan edim-ku, hozir sizlarga faqatgina tom tarafini chizib beraman. Mana tom bo'ldi. Mana bu yerda oyna bo'ladi. Mana bu yerda zina. Mana shu yerdan chiqib, mana bu yerda ham tursa bo'ladi. Chizish qanday mazza ya? Endi hammasini o'chiramiz. Oy, o'chirmabman. Bo'ldi, chizish rejimini o'chirdik va qurish rejimini bosdik. Agar sizlar ham Minecraft o'ynasanglar, like bosib qo'yinglar. Ha. Men yana Roblox va Brawl Stars o'yinlarida o'ynamoqchiman. Men bu haqida video qanday chiqarishni faqat bilmayapman. Ush Brawl Stars'da ancha narsani ochib qo'yganman. Agar sizlar Brawl Stars'ni va Roblox'ni bilsangiz, kommentariyada yozib qoldiring va menga druzya tashlasangiz, men albatta chatda gaplashaman va druzyada qabul qilaman. Tak. Hani de tam da tez de kalb olsam. Yani ki şey yaptım ha. Minecraft'ta küçüğüm güdeyim yaman koraman. Çünkü bunda her hılca mahluklar çıkıp bizini öldürüşedi. Shuning uchun ham menga tun yoqmaydi. Lekin hayotda sal yoqadi. Tak. Tamam qalinib qolsin. Ana endi yaxshi. Ko'raylik uchun. O'zi xuddi shunday bo'lishini xohlagan edim. Faqatgina mana bu yerlarni to'ldirib chiqsak bo'ldi. Mana bunday qilib to'ldiramiz. Ikkinchi tarafini ham xuddi shunday. To'g'ri, orqa tarafini desa ham bo'ladi. Ana endi bol
aldık. Endi esa tepa tarafını qilsak bo'ldi. Mana shu uyni faqatgina 5 ta narsa bilan qilgan bo'lamiz. Menimcha pastdan to'ldirish sal osonroq. Va men tepa bilan bo'ldim. Endi esa zina qilamiz va tugatamiz. Xayr do'stlar, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimga obuna bo'ling. Xayr.